Yaxshi. To'ydan keyin rejalaringiz qanaqa? Men o'z ishimni davom ettirmoqchiman. Faqat uy ishlarini qilishga vaqtim bo'lmasligi mumkin. İşləsəz mayli. Lekin uy ishlarini kim qilar? Endi kelin bo'lib turib, onam uy ishlarini qilib yurmaydi, to'g'rimi? Uyimizda bir xizmatkor bor edi. Agar yo'q demasiz, o'shani chaqirmoqchi edim. Xizmatkor? Ha. Xizmatkorning pulini o'zim oyligimdan to'layman. Sizlarga hech qanaqa og'irligi tushmaydi. O'sha xizmatkorda bir oylik pulini men bir haftada o'ynab kulib topaman. Unaqada mayli. Tag'im meni ish yoqmas, dangasa ekan deb o'ylamang. Uy ishlarini qilsam, u yoqdagi ishim qolib ketadi. Bo'lmasa, umuman xizmatkor chaqirmasdim. Agar uy ishlari bilan band bo'lsam, menga hech kim pul bermaydi-ku, to'g'rimi? İşləsəm qaytanga bir bekorchi qiz ishli bo'ladi. Men ham pul ishlab topaman. Mayli, men roziman. Bemalol ishlayvering. Rahmat sizga, men tushunganingiz uchun. O'zimni sözümüz parlasın ateşten, İşkimiz yaşmasın kuyaştan. Kelganingda jim o'tirgin, xo'pmi hali? Kim bor? Matti papa? Hozir, voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Rahmat. Va alaykum assalom. Toy bola qalaysan? Qani yuringlar uyga. Yo'q, uzr, sizni ham bezovta qildik. Bu o'g'lim maktabga borguncha siz bilan turib tursin degandim. Ishga bormasam bo'lmaydi. Voy. Soat 1 da o'qishiga ketadi. Bemalol ishingizga borib kelavering. Men bilan turaveradi bola. Rahmat. Ishga bormasam u ham bo'lmaydi. Bolani yozib qoldirsam bu ham bo'lmaydi. Shu maktabi peshindan keyin bo'lgani yomon bo'ldi-da. Mayli. Bemalol ishingizga borib kelavering. Rahmat. Boringizga xavotirlanmang. Aytganlarini qilib kitoblaringni o'qib o'tirgin, xo'p bolam. Mayli, xo'p, yaxshi o'tiring. Mayli, yaxshi borib keling. Xavotirlanmang. Qani, yur. O'qishlaring yaxshimi? Nechinchi sinfda o'qiyapsan o'zi? 2-sinf. Aha, yaxshi. 5mi hammasi yo to'ram bormi? Oyjon, ishga ketayotgandim. Ha. Bir iki gün işinizden cevap sorasız bu mıydı mı kızım? Vay, niye teşliyim? Hem yok, ıvırsı bir atıp da. Kiyin, kilin çıkan, uy buna kadar bu mıydı da, konu koşuna çıksa uy alıp gidi yapma bu olan. Ha, hali, gayret iken bile gebleşkendim. Uyumuzda bir hizmetkar vardı. Uşağını çakırtıraman, oycağından soruyu digendim. Sizden sormak için şunu meyli deseyiz, çakırtırardım. Hizmetkar? Ha. Ha. Mayli, uylar o'rsib yotgandan ko'ra tozalab ketar. Bo'ldi, unda bugunoq aytib qo'yaman. Ertadan kelib xizmatingizda bo'ladi. Mayli, yaxshi borib kel. Maylimi? Xo'p. Unda men ketdim. Oyjon, yaxshi o'tiring. Xo'p, yaxshi borib kel. Ishlarni qilib, kirchirlarni yuvasan. Ovqatlarni vaqt-vaqtida tayyorlaysan. Xullas, biz uyda nima ish qilgan bo'lsang, xuddi shu ishlarni qilasan. Xo'p. Ha, aytgancha, keyin u tarafda quyon bor edi. Qo'ylarga ham qarab, ovqatini berib, chakagi ochilmasin. Qaragin o'zing. Keyin albatta qushlar ham bor. Ularda ham suv, dona hammasini o'zing bilganday qarab-qarab tartiblab joyiga qo'yib qo'yasan. Keyin aytgancha erimni ko'ziga tik qarama. Umuman gaplashmaysan.
salom bersa aliga olmaysan. Qani, ishingni boshla. Men ketdim unda. Xo'p. Maygare, telefonum kormaz mı? Ha? Telefonumu kormaz mı? Kulağa ağırram değil ben de. Ben işke keş hava tutdum, telefonumu kormaz mı? O bana siz telefonunuz mu? Haberim ben özümge kavali. Az özüm taf kalımı. Anlarla deki. Al, rahmet. Sonra? Lebe? Ana topgan hizmetkori. Ha. Kulağı yaxshi eshitadi mi? Ha, eshitadi. Nega? Ha, eshitsa unda. Ayırtılab telefonumu kıdırdım. Barıp sorursam mık etmedi ki. Hani mi kulesin ha? Makul gülü gap gapırmayan ben ki. Ungacı, erimge gapırmayın, soğuk bugün diyendim. Hali gap bir adamıdı. Gapırıp siz de uzun gavdur olsun mu? Kaya değil gaplarını gapırsana. Ben o hizmetkarı gap atamanda olup durganım yok. Ha, ertaga uyimizga o'tchisi. Innamasdan qochib qoladimi? Ha, bizani uyimiz yonib ketsa, keyin men yonib kul bo'lamanmi? Voy. To'g'ri. Aytib qo'ygin, savol berganda hech bo'lmasa javob bersin. Voy, xo'p, bo'pti. To'g'ri qilmay. Voy. Yaxshimisiz opa? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz. Shularga charchamay bo'lmaysiz. Rahmat, rahmat. Aboniga ko'rinmaysiz, kecha Risolat opani yig'inlarda ham ko'rinmadingiz. Voy, oyog'im og'rib, rosa qiynadi-da, shunga bora olmadim. Voy, yana o'sha eski kasalizmi? Ha, nimasini gapirasiz endi? Alloh shifo bersin sizga. Bir qarasangiz, yaxshi bo'lib qoladi. Bir qarasangiz, rosa og'rib azob beradi. Keling, qiling. Va alaykum assalom. Xo'p, yashang. Baxtli bo'ling g'ayratjon bilan. Boru. A bu kelin, ha, keliningiz rosa oyoqlari chaqqongina ekan. A yo'g'i bu kelin. Salomat opaning kelinlari ham bor-u. Bir ham yaxshi, bir ham yugurib-yugurib xizmatlarini qilib yuradi. Lekin Salomat opa haydiyman deyotgan ekanlar. Umuman kun bermas ekan. Voy. A nega? 3ta bolasi bor-ku, nega kun bermas ekan? Shunga hayronmandim men ham opa. Bechora bolalarda nima gunoh? Salomatxonga ham nima bo'lgan bo'lsa? Kim biladi deysiz? Ha, mayli, opa.
Hali işke borçum kere gidi. Mayla mı oğlum siz bilen oturup dursa? Mayla siz havatıramazsa ben bola işizge var kele orayı. O zaman sizi hem avara kıldım. Yok yok neyge avara bulama. Oturur da dersini kılıp. Ben üyde bulsam karab oturur ama. Mayla hop yaşı durayım bulmasam. Yaşı bor gelin. Ha bola canım. Şekillenip yürümeydirin. Kara, bu yağı neç santimetre gel? 3 santimetre. Bu yağı yap, 3 çeker. Bu yağı? 4 santimetre gel. Bana bir iki ile yanıyor. Neç santimetre gel? Assalamu aleyküm. 2 santimetre gel. Vali Can yana ders kıyın yana çıktı mı? Menge kara. Boya Akide Han çıkkana da. Gülmeyranı kilindi boylaptı. Yok ay, ne mege kilindi boyluydu? Ahar sonra kuchani supurgan chiqmagandan keyin har kuni Gulmira kuchalar supurayotgan qo'shnilar ko'ryapti-da, kelin deb o'ylaydi-da. Ha, shunaqa deng. Xotiningga ayt. Onda sonda kuchalar supurib tursin. Qiziq ekansiz. Ha, tayyor xizmatkor turganda. Ha, sonra chiqib kucha supuradimi? E, bo'lmasam Gulmirani hamma kelin deb o'ylaversinmi, ha? Ondan ko'ra siz Aqida aka eting. Bu kelinmas xizmatkor deb qo'ying. O'zi hamma mahalladagi ayollarga ham, hamma qo'g'irlarga ham shundoq ham etib chiqadi. Bilasiz-ku, yaxshi ishlaydi. Bo'lmasa hamma kelin deb o'ylaversinmi, a? Hamma bilan nima ishingiz bor? Endi har bitta odamga bitta-bitta hisob bermaymiz-ku. Qanday qilib aytaman? Qanday qilib? Qo'shnimiz Hasan bo'yini qaragin. 4 qavatli imoratlarni qurib qo'yibdi. 7 talab, 8 talab qimmatbaho mashinalari bor. Ular uylarida xizmatkor ishlatmaydi-yu. Qanchalik boy bo'lsa ham biz xizmatkor ishlatamizmi? Biz kimmiz o'zi? Sen oddiy bitta mashina tuzatadigan usta bo'lsang. Iye. Onam, o'zingiz yerga urmang. Endi Hasan boy boy bo'lsa o'ziga. U xizmatkor ishlatmadi degani qolganlar ham ishlatmasin degan joyi yo'q-ku, to'g'rimi? Qo'y bolam. Tinchgina Gulmirani boshqa kimmagan deb qo'ya qolaylik. Odamlar boshqacha tushunmasin deyman-da. Undan ko'ra Gulmiraga aytaylik, ko'chaga chiqib supurmasin. Qolganlar ham ko'rmaydi. Hozircha hech qaysi kelinlar chiqib ko'cha supurmayapti. Oldinida yoshligimizda ikki mahallab ko'cha supurishardi, to'g'rimi? Hozir ertalab qarang, hech kim supurmaydi. Axir ko'chaga chiqib supurmasa ham kelib ketayotganini hamma ko'radi-yu. Baribir gap so'zga qolib ketamiz. Nega tushunmayapsan? Odamlar bilan nima ishingiz bor? Xizmatkor xizmatingizni qilyaptimi, bo'ldi. Eshitgan quloqqa yaxshi emas. Men o'zim uydaman, oshovqatni ham o'zim qilaveraman, uylanishlarni ham o'zim qilaveraman-ku, bilasan-ku. Mazza qilib dam olib o'tirsangiz bo'lmaydimi? Nima qilasiz o'zingiz boshingiz og'ritib? Bolam, to'yga deb qarindoshlardan qarz olganmiz. Haligacha uzganimiz yo'q. Ular eshitsa nima deb o'ylashadi? Oldin qarzingni uzib qo'y, keyin xizmatkor ishlat, o'ylashmaydim, a? Esingizda bo'lsa, to'ydan oldin sonra xizmatkor ishlatamiz deyapti dedim. Siz aytganingiz menga farqi yo'q. Xizmatni kim qilsa qilaversin degandingiz. Esingizdami? Bunday bo'lishini qayoqdan bilibman? Qarzimiz borligi xayolimga ham kelmabdi-da. Nuqul shunaqa qilasiz? O'ylamay ish qilasiz. Juda siz o'ylab ish qilasiz-da, g'ayratjon. Bo'lmasam mana shu ishni ham chiroyli qilib joy-joyiga qo'yib qo'ying. Xo'p. Yana kesatyapsiz. Ha, bo'pti, bir narsa qilamiz. Yana nimalar ekan? Bamir rangi, ko'k ekan, sariq ekan, jigar. Esingizda bo'lsa, ishlaysan deb va'da bergandingiz. Ishlashing uchun hamma sharoitni yaratib beraman degandingiz. Senga kim ishlamagin dedi? Ishlayver bemalol. Xizmatkor ketsa, uy ishlarini kim qiladi? Mani bo'sh vaqtim yo'q. Oyim bilan o'zim qilaman. Bo'ldimi?
Menga farqi yo'q. Ertaga ovqat qilinmagan, kir yuvilmagan, hamma yoq yoyilib yot demasiz bo'ldi. Xavotirman, bunaqa demaymiz. Siz ku mayli, onangiz gapirsalarchi. Onam ham gapirmaydilar. Chunki bu gap onam o'zlaridan chiqdi. Unday bo'lsa-chi, o'zingizlar bilasizlar. Qali, o'qa shirin bo'ldimi? Yo'qdimi? Ha. Bu xat keniyim qildilar? Yo'q, bu xatni men qildim. Nega keniyim qilmaydilar? Chunki keniyimga o'zim aytganman. Men ish qilmasam kasal bo'lib qolaman deb. Shunga bolajonim. Bu yerda ko'rganlaringni oyinga aytmagin, xo'pmi? Ha. Chunki Matluba ya'ni kelini ish qilmas ekan, hamma ishni o'zlar qilar ekan deb kelinimni yomon ko'rib qolmasin deyman-da, xo'pmi? Aytmaysan-a? Yo'q. Kelishdikmi? Unda o'raga sichqon tushdi, guldur, gup. Ol bola, ol. Ol. Botiringlardan ham olgin, ol bola. Choy qilib beraymi? Sora. Labe. Oyim tog'amnikiga mehmon ketibdilar. Yaxshi bo'pti-da. Shunga oshiqsanmikan deb turibman. Xohlagan ovqatingiz qilavering. Ha, shuni bilmayman-da. O'rgatib tursang. Tez-tez qilib tashlaymiz. Internetga kiring-da. O'zbek milliy taomlari deb yozing. Oshiqilishning ming xil usuli bor. Asan, o'zing o'rgatib tursang yaxshi bo'lardi. Xato qilsan, etasan. Osh qilishni bilmasam, men sizga qanaqa o'rgataman? Nima? Hali osh qilishni ham bilmaysanmi? Ha, bilmayman. Nega hayron bo'lyapsiz? Nimani bilasan o'zi? Voy, yana boshlandi. Nima boshlandi? Sizga Gulmirani haydamang degandim-a? Hamma ishlarni o'zim qilaman deb endi boshimni qotiryapsiz. Internetga kirib O'zbek milliy taomlari deb yozing. Ha, bo'pti. Bo'lmasam buyurtma beraman undan ko'ra. Bolam, ishinga bormadingmi? Men ishga borsam, sizga kim qaraydi? Qo'ylarga kim qaraydi? Bola, men yaxshiman dedim-ku, boravermaysam ishinga. Kechim bilan majlis bo'lmay qolsa-chi yana? Men senga yaxshiman deyapman-ku, bola. Agar bugun kechgacha yaxshi bo'lsangiz, ertaga ketishim mumkin. Dorilarimni ich, ishinga bor bola. Ana boshlandi. Siz bo'lsa yana ishga ketardingiz. Oxirgacha tuzalmadingiz-ku ona. Va, be, be, be. Va, be, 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 be. Ama qara, ko'rdingmi? Suv ham kirib o'tdi. Mana boshqa suv olib kel. Onam 2 kundan beri kasalda. Shunga ertaga ishga bormasdan qarab turgin. Ke, ishimchi? Ishga bormasam bo'lmaydi. Axir kelishgandi-ku. To'g'ri, kelishganmiz. Lekin vaziyatni ko'rib turibsan-ku. Men ustaxonamga bormasam bo'lmaydi. Mashinalar ko'payib ketgan. Har kuni egalari telefon qilib ezvordi. Endi uyda yurmayman-ku. Gulmirani haydamaganingizda ishingizni qilib, oyjonga ham qarab turgandi. Ani men haydamayman. A ko'rganlarni kelin deb o'yladi. Kelin deb o'ylayotganlarga bu kelin emas, xizmatkorimiz deyish shunchalik qiyinmidi? Bizani qarindoshlardan qarzimiz bor.
avval qarzingni to'lab qo'y. Keyin xizmatkor ishlar desa-chi? Nima deyman? Hammaga xizmatkorning pulini xotinim yonidan to'layapti desiz, hamma gaplardan qutulasiz, bo'ldi. Nima? Ha, undan battar kulgiga qolaman-ku. To'ydan oldin kelishganmiz-ku, o'zingiz rozi bo'lgansiz. Qattan ham o'sha kuni rozi bo'ldim, ha. Agar gap-so'zdan qo'rqayotgan bo'lsangiz, erkak xizmatkor toping. Ana o'shanda gap-so'z qilishmaydi. Men nima deyman? Ko'rganlarga. Bu meni ukam. Yaqinda ko'chadan topib oldim deymanmi? Qo'shnilarga jiyanim deng. Uzoq qarindosh deb ayting, qutlasiz. Mana bu bizani uy. Haliga shu bizani hovli. Og'ir ish yo'q unaqa. Meni hovlilarni sipirib, naryoqda qo'ylar bor, qo'ylarga qarab, keyin oshxonada ovqat pishirishmi, keyin kirchirlarni yuvish, idish-tovoqlarni yuvish, dazmol qilish, shunaqa ishlar. Unaqa og'ir ish yo'q. Mayli-yu, kir yuvish ayollarning ishi-yu. Pulingni berib olmanmi? Nima farqi bor senga? Ishlayver. Menga bundan og'irroq ish bo'lsa, yuk tashishmi, yuk tushirishmi, yer chopishmi, bog'bonchilik bo'lsa ham mayli. Og'ir ish yo'q. Sen men aytgan, mana yengil ishlarni qilaver. Mayli, ovqat qilishdan qochmayman. Lekin kirchir, idish-tovoq yuvish menga to'g'ri kelmaydi, aka. Shunaqami? Unda sen ham bizga to'g'ri kelmading. Aka, yaxshisi siz bunaqa ishlarga ayol kishini chaqirib qoling. Menga aql o'rgatmagin. Men o'zim bilaman nima ish qilish kerakligini. Bo'pti, bor, ketur. Aka, yo'lga qilib keldim. 5-10 ming bering. Hali bitta ham ish qilmasdan pul so'rashing g'alati emasmi? O'zingiz telefonda aniqroq aytmadingiz. Bunaqa ishligini bilganimda kelmasdim. Ha, bo'pti, yur, mashinamni olib beraman. Bugun ham ishinga bormadingmi? Nima qilay? Keliningiz ishda bo'lsa. Kelin uyda qolib, sen ishga borsang bo'lmaydimi, bola? Yo'q. Ishdan qosilib bo'lmasmish. Yo'q, shunaqa degan. Ammamni chaqirsammikan? Ammangni chaqirasan. Nega? Endi sizga qarab turadilar, uy ishlariga qarashib boradilar. Keyin ertalabdan kechgacha manza qilib gaplashib o'tirasiz. Men ham ustaxonaga borib ishlarimni qilardim. Mashinalar ham to'lib ketgan. Esing joydami sen o'zi? Kelin tushgan uyga ammang kelib xizmat qiladimi, a? A nima bo'pti? Bola. Uydagi bo'layotgan voqealarni ammalaring ham, xolalaring ham bilish kerak emas. Ular bilib qolsa bilasanmi? Kelib to'polon qilishadi, janjal qilishadi. Kelin xizmatlarni qilmayapti ekan deb. A nima qilay unda? Shu paytgacha o'lmaganman. O'zim qilaveraman. Ertadan boshlab ishinga bor, bola. Ishingdan qolma sen. Qon bosimim ham joyida, yuraklarim ham urib turibdi, xudoga shukr. Hammasi joyida, xavotirlar. Hayrat aka? Yangilik bor. Yangilik? Ha. Qanaqa? Akam chet eldan ish topib qo'yibdilar. O'shani chaqiryaptilar. Nima? Chet elga ketmoqchimisan? Bir o'zim emas, siz bilan birga ketamiz. Men bilanmi? Esing joydami?
Bormasak bo'lmaydi. Bunaqa imkoniyat har doim ham bo'lavermaydi-ku. Onamchi. Ularga kim qaraydi? Gulmirani chaqiramiz. Shu yerda birga yashab turadi. Ijarada pul to'lab yashab yuribdi. Aytsak jon deydi. Ota-onasi yo'q bo'lsa. Ana onam begona odam bilan yashaydilarmi? Bo'lmasa biror jiyaningizga ayting, kelib tursin birga. Joylashib olaylik, borib ishlab, oyjonni ham olib ketamiz. Yo'q. Men onamni tashab hech qayerga ketmayman. Sen ham bormaysan chet elga. Hayolingdan chiqar. Hayrat aka, siz qanaqa imkoniyatni qo'ldan boy berayotganingizni tasavvur qilmayapsiz. Uyurga borish, ish topish oson emas. Farqi yo'q. Bormaymiz dedimmi? Gap tamom. Siz bormasangiz, o'zim ketaman. Nima? Buni qanchadan beri orzu qilib yuribman. Chet elga ketish orzuyim bor ekan. Nimaga shuni avvalroq aytmading? Surpriz qilmoqchi edim. Xursand bo'lsangiz kerak deb o'ylagandim. Surprizmish. Men onam yolg'iz farzandiman. Qanaqasiga ularni yolg'iz tashlab ketaman? Bu xayolingizga kelmadimi? Aytyapman-ku, o'rnashib olsak, oyiz chaqirtiramiz. Nega tushunmayapsiz? Sen ketsin ketur. Men bormayman. Xo'p. Qachon qaytasan? Menimcha qaytib kelmasam kerak. Nima? Bir umr begona yurtda qolmoqchimisan? Ha? Unday bo'lsa, ajrashar ekanmiz-da. O'zingiz ketish xohlamayapsiz-ku? Ajrashishga majburman? Naqada? O'zing ketur. Sonra ko'rinmaydim. Ketdi. Ketdi? Ha, qayoqqa ketdi? Bugun dam olish kuni-ku. Chet elga akasini oldiga ketdi. Chet elga ketdi? Qanaqasiga chet elga ketadi? Akasi unga ish topib qo'yganmish. Sen unga ruxsat berdingmi? Ha. Sen esing joyidami o'zi? Nega rozi bo'lding? Boshqa ilojim yo'q edi. Qachon qaytib kelar ekan? Endi qaytib kelmaydi. Qaytib kelmaydi degani nimasi? Qaytib kelish niyati yo'q ekan. O'sha yerda qolar ekan. To'g'ri. Endi shukurgiliklar ham bormi-da? Mayli. Xafa bo'lmang. O'zicha uni qanaqa qilib ketqizishni bilmayotgandim. Ketgani yaxshi bo'ldi. Bu nima degani? O'zi bir kosa ovqat qilib oldingizga olib kelmasa. O'g'il boqib qo'ydim deb kerilib yursangiz-da, uni xotini xizmatingizni qilmasa. Nima keragi bor bunaqa kelinni? Oyi. Mancha uylanish uchun bir qiz topib qo'ydim. Nima? Darrov? Ha. Kim ekan? Kim u qiz? Soraga o'xshab, bu ham uylanishini qilmaydigandanmi? Ha? Yo'q. U teskaris. Qo'li shirin oshpaz. Pazanda. Uy ishlarini ham darrov qilib tashlaydi. Siz uni tanisiz. Taniyman? Hmm. Kim u? Gulmira.
Gülmira? Qaysi Gülmira? Bizlarning uyimizda ishlab ketgan qiz bor edi-yu. Ha. Gülmira-mi? Voy. O'sha qiz hali ham ko'yinimda. Bechora ota-onasi bo'lganda allaqachon turmushga chiqib ketardi. Yetimligi sabab turmushga chiqolmay o'tirib qolgandi. Juda to'g'ri o'ylabsan bola. O'zi ham ko'nglimda o'sha qiz turgan edi. Juda ham aqlli, odobli, tarbiyali qiz edi. Menga qara. Qo'ng'iroq qil, o'zim gaplashaman. Hozir. Chaqirot. Alo. Gulmiraxon, qizim. Va alaykum assalom. Rahmat. O'z yaxshimisiz? Uyga chaqiray ketdim. Qizim, uyga kela olmaysizmi? Ha, ha. Keling bola. Gap bor, gaplashamiz. Xo'p qizim, xo'p. Bo'p, kutaman. Ana. Bo'ldi. Ha? Keladi, yaxshi bo'ldi. Ishlaringiz to'xtatib tura olasizmi? Nega? Sizda jiddiy gapim bor edi. Qanaqa gap? Menga turmushga chiqing. Yo'q, nimalar deyapsiz? Sora bilsa meni o'ldiradi-ku. Sora endi yo'q. Nima? U bilan ajrashib bo'ldik desak ham bo'ladi. U chet elga ketdi. Endi hech qachon qaytib kelmaydi. Qaytib kelmaydi deysizmi? Ha. Nima deysiz? Menga turmushga chiqasizmi? Aytib qo'y. Faqat bitta shartim bor. Qanaqa shart? To'ydan keyin mendan pul so'ramaysiz. Qanaqa pul? Shu ishlarni qilib yurganingizga-da. Va alaykum assalom. Yo tobi. Opa, ha? Oldingi keliningizni yana to'y qilib, qaytadan kelin qilib oldingizmi? Ha, shunaqa. Voy tobi. Shunaqasi ham bo'lar ekanmi? To'g'risini ayting, opa. Ha, shunaqasi ham bo'lar ekan. Gulmira keni ham oldin xizmatkor bo'lib ishlaganlar. U kelin boshqa edi. Shunaqami? Shunaqa. Menga qaray. Avvalgi kelinim o'zi bilan birga xizmatkorni olib kelgan edi. Uy ishlarini qilmas edi, xizmatkor qilardi. Endi o'zi chet elga ketib qoldi. Nima qilay endi? Xizmatkorni kelin qilib qo'ya qoldim. Buni nimasi yomon? Aha, o'zim ham aytdim-a, negadir bu qiz ko'zimga tanish ko'rinyapti deb. Shunaqasi ham bo'lar ekan-da. Ha, kiyo bola. Shunaqasi ham bo'lar ekan-da, nima deysiz endi?